voqea bir jazo bir o'yinda chunki zamon kamdi soha kichiydi va bularni <laughs> ichiga besh besh kichi timlar nima qiladi surati <laughs> bozi ko'pdi futbolda emas zamon ko'p kam bo'ladi ba'zilar hozir tikniki desam ko'p nima qiladi ko'mak qiladi qizishgan jamoalar ichiga felan hamma men felan shohid bo'laman foryob shaharlariga yo samchi shamol shaharlariga viloyatlariga va g'arb u shamol markaziy joylarga men to'rnanlarga felan shohidman ba'zi to doir bo'libdi jiryon jomi jooniga va bu o'zi bir katta bir pozitiv musibat bir holatiga ko'ra olamiz chunki javonlar ehsos qilibdiki bizlam dunyo nimasiga satiga Uh, fosolimizni tamsil qila olamiz bu, bu uh, ko'p bir katta muvaffaqiyat biz uchun dam olish uchun bir umumiy o'yinga aylanib qolgan desak bo'ladimi buni endi siz ko'proq aytyapsizki bu yangi bir o'yin bo'lgan ko'p oldin uncha rivojlanmagan deyapsiz shunda bir didan yangi naslimiz qaray oladi masalan bir uh, bir uh, vaqt o'tkazmoq desammi bir fan shakligami desam uh, uh, ayt olamiz did bo'la oladi uh, mutafovut bir dunyo shak orqasiga bir boshqa bir safasidan qarasak futsol yo dar umum uh, bir hayot yoiaga bir bir masalan bir uh, kultur masalasi bo'lgan va farhangi bir qudrat uh, bo'lgani uchun hatto ko'pi fut, va futbolistlar masalan buni orqasidan uh, hayot yo daromad shakliga ham uh, soib bo'lganlari va pulga va moliya masalalariga ham eshitganlariga shohid biz va faqat <fuckat> sodajam uh, futzl masalasini uh, bir fan yo bir tahbi shakliga ko'rish ham haqq yetmaydi shun buni bir mutafovut bir dunyo buzurkan deb uni ayta olamiz buni endi taxassus shaklida rivojlantirish uchun nima qilish kerak biroz <fuckat> ishlash kerak va biroz کادرای فوتسالیست بلند ارتباط گوت شکره ای مثلا منجرهای درست خارج از افغانستان که مثلا تحصیل خارج از افغانستان ترینرهایی که مثلا انالیس خلاده اون دا لگه ترینر لگه احتیاج لره بزبار که افغانستان فوتسال مثلا است که فوکس کلش گره لره و بونه هر کنچه از لحاظ مالی بلاده از لحاظ از که بر برنامه دوامدار u uh, ustiga ham dar nazar olish kerak masalan unday bo'lmamog'i kerak faqat fi uh, jahoniga keldilar va bunga shu bir ko'ta muddatga bir ikki oy uch oy ichiga ularga t qilish kerak undan nari masalan mavzodlari halos bo'lganlari ularga masalan barnoma tamarkuzlarini olmamoqlari kerak buni davomdorligi bois bo'ladiki da bizni fotsol masalalarimiz uh, rusht qilsa afg'onistonda va shaharlarimizga hm uh, kichik kichik viloyatlarimizga iste'dodlarni kengidan bo'lishlari kerak yoblari federatsiyani tayin qilish kerak masalan to'namandlar bargizor bo'lganiga borib iste'dodlarni shoyistalarni kengidan bo'lishlari kerak biroz buning uchun zamon harakat va barnomagzorlik kerak va bu bois bo'ladiki afg'onistonda biz fsol mavzusini biroz saviya saviyalvaliga olib borsak afg'oniston futsol temi tarkibini qanday ko'rasiz shu azlihozir hozir azluhozir raoni hozir bo'lgan bozikunlarga xushbaxtona soyimiz va ko'proq bozikunlaribiz desam yuzga yuzga to'qson sakkiz fisat shakliga qarasak bozukunlaribizda mohojir bo'lgan bachalarimiz eronda oilalari yashab katta bo'lgan bachalardan tashkil beradilar va xushbaxtona aytsam bizlarni dunyo satiga ko'p bir yaxshi shaklga tamsil qilib yuribdilar felan va meni didgomdan har insonniki zahmatni ko'proq tartadi har narsani beradi bu muhim emasku masalan qavmiyat bo'lsami qaysi qavmdan bo'lsa yo qaysi tabaqadan bo'lsa zamoniki ko'p beradi agar bir katlagam o'sha masali tamsilgari futbol bo'ladi zahmatlarini tortgan bo'lsalar haq etadilar va xushbaxtona fe'lan o'sha mojir bachalarimizki eronga oilalari qirq yil yo ellik yil ilgari desammi yo o'ttiz yil ilgari ketgan mahojirat qilgan bachalar ko'p saxtliklar bilan ko'p holato fushoroy jo mahrumiyatoyki eronga bularga bois bo'lgan sababi bilan bular riqobatga kirib o'zlarini sathi eronga miliy eronga o'sha jokka yeshittirib va felan uerdan erondan kelib afg'oniston mamlakatlarini tahsil qiladi afg'onistondagi futsolchilar bilan yoshlar bilan aloqadasiz ular nima deyapti o'z shu o'yinlari haqida musobaqalari haqida imkoniyatlari haqida futsol afg'onistonda felan toza rivojlangani bo'lgani bolgan sababi uchun u uh, qadar akademik yo o'ziga uh, barobar bo'lgan futbol uh, futol sohalarimiz yo'q mutaoa ammo uh, shu masnavich mas uh, chamanlaganmi desam shunday kichik sohalar bor ularni futsol shakliga nima qilgan vali futsol uh, o'ziga barobar bo'lgan sohalari uni jamnostik jam yo gim solun deydilar u soluni bo'lishi kerak uh, uh, ko'p yaxshi fe'llarni ko'p bir tabaqi o'ttiz fisatmi desam oltmish fisat jamoalarimizni ichiga futsol bir yaxshilik desam hafta oxirlari do'stlar arqadoshlar barobar bo'lib futzolni bir nima fan shakliga hubbi shakliga yo mundoq yaxshi vaqt o'tkazmoq shakliga istifoda qiladilar